Ukam qoni qaynoq, kuchga to'lgan, hech nimadan qaytmaydigan bo'ladi. Hech nimadan qaytmaydi. Tog'a qo'ysiz, talqon qilib yo'l ochib o'tib ketadigan bo'ladi. Bitta bola javomiy bo'ldi. To'g'ri, u bola noto'g'ri ish qildi. Lekin opasini himoya qildi-da. Opasini himoya qildi. Opa esa o'ylamagan. Opa katta xato qildi. Opa bo'lishi o'zini mas'uliyati bor. Opa bo'lish oson emas. Afsus. Ming afsus. İkisi ham, 90'ı ham teng bo'lmayapti hozir. Kechirim so'rab chiqibdi, ko'ringlarmi video. Oxirida yomon gapiraman, kalamushga. Qo'g'irotda aka-uka blogerlar taksichi bolani o'qitashadi. O'sha bolalarning o'zi ham guvohlar holsiga aytishadi hali. Men uch kalli bo'lmaganman, men u bolani urmaganman. İkisi ham teng bo'lmayapti, 90'ı ham teng bo'lmayapti hozir. Kalamush urmadim deysanmi? Bu nima bu? Temasi bo'yicha siz qo'lga kelib qiziqmaysizmi? Yo tomonda eshitmaysizmi? Bo'ldimi? Men qiziqadigan narsamni qiziqib, bo'ladigan narsamni Opa siznikimi yo o'rtog'ingiznikimi? Avvali ketmaydi, video chiqarib qo'ydingmi kommentariyani yopib. Odamlar xo'raylab tashadi 2 minutda seni kalamush. Katta xatoyim, birovlarning gapiga ishonib, noto'g'ri informatsiya berib, mezbonni haqorat qilib qo'ydim. Lekin Instagramda aytayotganim mosnasiga javob bermadim. Bu bolani urganim ham yo'q. Ha? Nima? Puling ko'payib ketdimi? Qilyapti, u ikkisi teng bo'lavermi? Shunda qilib. Nima pasayib qoldi? Amal ketishdan qo'yapsan. Qonunda oldida javob berasanlar. Davomi bor. Mana hozir men ukamni urib savalab tashlagan ekan, ko'chadagi blogerlar, ko'chalar bor ekan-ku, yangi ko'chalar chiqib qopti-yu. Mana ukamni hozirgi holati, o'zi holatni bilmasdan hamma xohlagan gapini gapirib tashlayapti. Mana shu bolani, mana basharalari momatalo qilib burnini ham sindirgan. Hamma yog'ini mana urib tepib, dabdalasini chiqarib tashlashgan. Buni aybi nima? Viloyatdan bo'lganligimi? Xohlagan gapini gapiryapti. Men iminni videoyimga qo'yib qo'ydim, shu ukam uchun. Bitta kirib ko'ringlar. Vaholanki taksining ichida o'zi videoda nima bo'lganini ko'rasizlar, o'zingizlar keyin xulosa chiqarasizlar. Iminni komment yozib olganlar, u o'sha videosini o'chirib tashlab bo'pti. U videosini biz sketchat qilib olganmiz. Hozir u bo'yicha ham atdinda gaplashamiz. Iminni Xonoboddagi vrachlar ham hozir umuman ekstrem hech narsa qilmagan, hattoki ekiga ham olmagan. Men o'zim vrachman.